Hoş geldin. Merhaba. Koşin Osman'dakine kalpleme. Bilin Esma'dakine kalpleme. Bereket hapsırlar. Başladım. Assalomu alaykum, ko'rsatuvimizning ashaddiy muxlislari, biz yana sizlar bilanmiz. Assalomu alaykum, besh show ko'rsatuvini ko'raman deb kelganlar. Assalomu alaykum, yuzlardan tabassum aramaydigan hurmatli yurtdoshlar. Assalomu alaykum, bizni qo'llab-quvvatlab turuvchi mehmonlar. Gapirsam maylimi? Omonmisizlar? Salomlashamiz. Yaxshimisizlar? Xush keldinglarmi? Biz ham gapiraylik. Bular zo'r. Hamma zo'r. Bugün ko'rsatuvimizda ham sizlarga a'lo kayfiyat ulashga harakat qilamiz. Shoshmanglar, hozir hamma bilan salomlashdik, lekin bizni internet tarmoqlari orqali bizni ko'rib turganlar bilan salomlashmadik. Ha? Rostdan. Siz dahosiz. Siz olimsiz. Sizning kallangiz zo'r ishlaydi. Biz aqlsizmiz-a? Rahmat. Siz nimaga nima qilib? Mana adib qolib ketdim. Men internet tarmoqlardan bizni ko'ruvchilarga salom bermoqchiman. Internetmi, internetmi? Internet tarmoqlari. Yaxshilab gapirdi. Salomlash shunda. Boshqatdanda. Assalomu alaykum, internet tarmoqlaridan faqat best show'ni ko'radiganlar sog'misizlar? Aytgancha, internet tarmoqlarida bizning birorta negativimiz yo'q ekan. Hamilada bo'lmaydi. Bor Azimjon. Yo'q. Bor. Hamid ko'rib chiqdim, yo'q. Bor Azimjon, abos chiqishing o'zim negativ yozganman. Ye, anu yemapsiz deb yozmading. Azimjon, bir zo'r gap esimga kelib qoldi-da. Qanaqa gap? O'zbekning o'zi qiziq. O'zidan so'zi qiziq. O'zidan ham so'zidan ham qichib turgan qo'lim qiziq. Ey, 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 ey. Yemapti deb yozgan meni chiqishimga. Rosta yemagan. To'g'ri gapirdingiz, sal xunuga eshitilyapti. Undan ko'ra davom etaylik. Davom etamiz, keyin gaplashamiz. Demak, bugungi ko'rsatuvimizda sizlarga g'aroyib sahna ko'rinishlarini, uddabron bolalarni, eng pozitiv boshlovchilarni, eksklyuziv taqlidlarni, samimiy kulguni, yuqori kayfiyatni taqdim etamiz. Demak, bugun ko'rsatuvimizga mehmonlar tashrif buyurdi, vaqt ajratib. Avvalambor rahmat demoqchimiz, endi tanishtirib o'tamiz bizni birinchi mehmonimiz. Latofatli, go'zal, bilasam o'zgacha imij, o'zgacha yo'nalish egasi, ajoyib universal aktrisa Huvaydo Jumayeva. Bolalar, navbatdagi mehmonimizni qo'shiq orqali e'lon qilmoqchiman. Maktabimda hammadan go'zal, go'zal, go'zal eding, Rayhona Sodiqova. Ya, to'g'ri, to'g'ri. Endi klipda Rayhona bo'lganlar, Rayhon bo'lib ketdi-da hozir. O'zgacha, o'zgacha. Maylimi? Uzr. Navbatdagi mehmonimiz Satira teatrining aktyori, ajoyib qiziqchi akamiz G'ulom Shoshuv. Bizning keyingi mehmonimiz so'z ustasi, qiziqchi aktyor Ma'mur Xolmedov. Demak, bizning so'nggi mehmonimiz o'z kulishlari bilan xalqimiz ko'nglidan joy olgan ajoyib aktrisa Zuhra Soliyeva. Demak, mehmonlarimizga yuzlanmoqchiman. Hamma narsaga tayyor turinglar. Bizda hamma narsa o'z-o'zi bo'lib ketadi. Faqat hazillariga rozi bo'lasizlar, xafa bo'lmaysizlar, hamma narsani to'g'ri tushunasizlar. Agar tayyor bo'lsangiz, deyishdan oldin nimaga e'lon beramiz? Navbatni taqlid shoularga beramiz, azizlar, ko'ramiz. Taqlidlar bizning nazarimizda qanday ko'rinadi? Demak, tayyor bo'lsangiz, biz boshladik! Marhaba! Voy, nima deganingiz? Qilpilliman dadasi, qilpilliman.
Men seni kampir desem qil tinlama dog'day qilg'ing qizdakina qil tinlama qil tinlama jongiram qil tinlama qil tinlama jongiram qil tinlama Sholi soldim keliga qil tinlama ha tegirmonning yo'liga qil tinlama yashang shohi qiyiq yarashar ekan o'sha ko'zlarini hammasini Fatima opamni xarakterini hatto bu bolalar yosh bo'lishiga qaramay shunaqa organikaga boy aktyorlarni organikasini ko'rsatishga harakat qildilar va bularni bu narsani uddaladilar. Afarin. To'g'risini aytaman juda ham yoqdi. Malatsi, yoshlar zo'r. Qaysidir ma'noda xotirladik desam adashmayman. Ilohim ruhlari shod bo'lsin Obid akamizni ustozimizni. Fatima Rejametova juda ham yoqdilar. Obid Asomov unchalik nima deydi, e'tiborim torta olmadi, o'xshatib berganlar, lekin Fatima Rejametovaga 5. Obid akam haqida qancha ko'p gapirsa, menimcha efir to'lib ketadi, vaqt ham yetmay qoladi. Bir eslab oldik o'sha davrlarni, eslab oldik. Ustozimiz joylar jannatda bo'lsa, meni eng yaxshi ko'rgan ustozlarimdan birini o'xshatdilar. O'xshatdilar. Mana shu bolamizda talanti bor. Lekin bitta narsani aytib qo'yishim shart. Endi osalar yaxshi bo'lardi. Mana sahnada aktyor tomoshabin bilan ishlash kerak. To'g'ri partner bilan ham ishlash kerak. O'sha ayrim paytda tomoshabinni unutib yuborish kerak emasda. O'sha mimikalarini, o'sha qiliqlarini ko'rishga shunaqa intildik, intilyamiz, o'sha ko'rinmayapti-da. Ko'proq partner bilan bo'lib qolib, yuzlari yonbosh bo'lib qoldi-da. Lekin talantlariga, san'atlariga 5 yurak ishlab turibdi hamma aktyorimizda. O'sha qizimizda ham. Yog'ochdan tam chiqqanlar, otlar. Dadasining yomon desang, otlar. Sirgaflikda kampirlar nimot qilar, sirgaflikda kampirlar nimot qilar, toycham bo'lib chopib yurgan to'y bola, shirin bola, asal bola, shirin bola, shakar bola, toy bola, toycham bo'lib chopib yurgan to'y bola. Qillar ot qillar dadasini yomon desang zot qillar tol yog'ochdan qam chiqqanlar ot qillar dadasini yomon desang zot qillar sirgaflikda kampirlar nimot qillar sirgaflikda kampirlar nimot qillar toycham bo'lib chopib yurgan to'y bola shirin bola shakar bola asal bola shirin bola Shirin bola, shakarim bola, toy bola, toycha bo'lib chopib yurgan to'y bola. Yaxshi ko'ra o'ynagan qum bo'lar, ayasining yonida bir zum bo'lar. Yaxshi ko'ra o'ynagan
bedes yetim bolar. Taycan bolar, çapı yürgen toy bala. Şirin bala, şeker bala, asal bala, şirin bala, şirin bala, şeker bala, toy bala. Taycan bolar, çapı yürgen toy bala. Bakar tağası toylar yen avas bakar tağası taycan bolup çapıl yürgen toy bala şirin bala şeker bala asal bala şirin bala şirin bala şeker bala toy bala taycan bolup çapıl yürgen toy bala. Abdulhay Karimov, men to'g'risini aytsam kliplarini ko'rmaganman, lekin o'sha monitordagi rasmlari bilan parodiyalari menimcha birga bir kopiya bo'ldi, juda yoqdi menga. Abdulhay Karim, endi biz o'zimizni bolaligimizdagi mazza qilib eshitgan qo'shig'imiz edi. Endi to'g'ri hozir bolalar mazza qilishyapti bunga, lekin yaxshi. Bitta nosi bor, lekin faqat Abdulhay Karimov azgina chalg'itadigan sahna ko'rinishi bo'pti. Bizda tomoshani ko'proq tomosha qildik, lekin Abdulhay Karimovga tahlitiga bunaqa e'tibor kam bo'ldi. Abdulhay aka o'sha bitta joyda turib, bitta joyda aytdilar, bu bola ham xuddi shu narsani yaxshi qilib o'xshatib berdi. Men bitta narsaga hayron qoldim. Abdulhay Karimovning klipi ketyaptida, o'shuni bitta holatda turibdi, lekin bu qo'shiq aytgan aktyorimiz o'ynab aytyaptilar-da. Balkim shunday bir xil turganda yana ham ko'proq o'xsharmikin. Ha, ana bu sahnaga juda bir chuqur e'tibor berishimiz kerak va aytib o'tishim kerakki, rejissyorda ishi shundoq ko'rinib turibdi. O'sha masofka bilan ham ishlangan, e'tibor bergan, hamma kiyimlarigacha, detallarigacha topilgan, san'atkorda kamchiligini ular boyitgan. Dilsoz bilan o'sha chiqishi, o'zi dilsozi unaqa ajralib turadigan anaqasi yo'q, lekin shunga qaramay bolalar ishlab yana bu nomerni yanada qiziqarli qilib ko'rsatganini o'zi bitta mahorat. Dilsiz yaxshi bo'ldi, kichigina zerikarli bo'ldi, lekin ozroqini yo lekin boshlanishida qoyil zo'r qildi. Endi agar sizlarga malol kelmasa, G'ulom aka, Zuhra opa, sizlarni sahnamizga taklif qilamiz. Marhamat. Hozir futbol o'ynaymiz. Qanaq qilib deyishingiz mumkin. Mana bu sizga. Bu esa sizga ochib beraman faqat. Xo'p, mana shu turubichka bilan foydalangan holda tasavvur qilinglar, mana shu ko'ptuk. Bu esa darvoza. O'zingizlar darvozangizni himoya qilasizlar va gol urishingiz kerak. Fulapmi? Fulap, fulap, fulap. Uchgacha o'ynaymiz. Bunaqa futbolni birinchi marta ko'rishim. Biz hamma narsa noodatiy. Futbol o'ynash bilmayman, tomosha qilish yaxshi ko'raman faqat. Yo, endi o'ynaysiz. Hozir siz tomosha qilib turing, men gol uraman. Xo'p, tayyor bo'lsangiz, yaqinroq turib oling, yaqinroq turib oling. 1 2 3 boshladik. Out! Out! Bitta da out. O'zbekiston terma jamoasi. Men otam endi bu yerdan out. Har ketdik. 1 2 3 ketdik. Ha? Ha, Zuhra opa, Zuhra opa yaxshilab. Yaxshilab. Qarzni chalib turasizlar. Qo'lingizni oling. Yo, qo'lni oling, qo'lni. Ya, gol, gol. Bruno. O'ynamayman, yoqmadi. Bruno. Naqmi? Yo, bunaqa ko'p pul olmayman. Hop, men yutqizib beraman, aka. Yo, bo'ldi, o'ynamayman. Bo'lmasa sakin bo'lib turing. Ha. Bo'lib turasiz. Men o'rniga o'ynang. Bo'l, sharhlovchi bo'lib turing. Ha, bo'ladi. Ketdi. Demak, ikkita mart erkakki futbol o'ynaganini tomosha qilamiz. Qara, ha? Voy. Tushib ketdi, hop ketdik. Qani? Gol! Gol! Bo'lmoqchi edi gol. Fleng? Fleng!
yana nima qilasiz? Puflinglar. Turbada emas, o'zida puflinglar. Yo'q, savlaymiz. Oxirgisi, G'ulom aka, o'tkazib beraman. Oxirgi puflat ketyapti. Qo'llab-quvvatlaymiz azizlar. Endi hozir shunchaki yutqazib qo'ysangiz, g'alati bo'lmaydi, shuni xijolat bo'laman. Nima, 11 metr uray. Puflat bo'laring, ha. Jarima to'pin tepang. Shunaqa, shunaqa. Xotin siz bitta o'zingizga puchovka berar ekan. Qara. Qara, ketdi. Puflat. Yaxshilab. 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 Hop, ko'p to'ni kichkina artiramiz. Yo, undan ko'ra turbani kattaroqmi? Yo, unisining iloji yo'q lekin. Bosh, fli. Yaxshilab. Aha, Zuhrobni xalaq bering, xalaq bering. Xalaq. Au! Sudiya ham qo'shib ketdi. Mashdan teping, mashdan teping. Teping. Ha, yaxshilab. Yetib ham bormas. Gol! Mana aziz. Mana haqiqiy o'yinlari haqiqiy erkaklar o'ynasin. Ayollar o'ynamasin. Ayollar faqat ayolligini his qilib yashasin. To'ppa to'g'ri. Sizlarga kattakon rahmat va kuzatib qo'yamiz. Bilan tabriklayman. Qo'chqor shekilli? Ey kallam, mana buni ishlat. Uchalni ham qo'chqor bo'ladimi? Qo'y bo'lsa kerak. Erkak kishini qo'y deb bo'ladimi, dadajonisi? Ha, erkak kishini qo'y ham bo'ladi, qo'chqor ham bo'ladi. Bir-birini qo'llab-quvvatlagan, shundan xursandman. Qizingiz haligi yigit bilan 3-4 marta ko'rishdi. Xo'sh. Qo'liga o'tirgan shekilli tuzukka o'xshaydi deb qoldi. Ha. Kuyovlaringizga ham ma'qul keldi. Murodjon, desin Murodjon deysan. Qayaqasiga Murodjon deb bo'larkan? Nima, Murod degan aqlli bola degani? Ish qilib yaxshi yigit ekan, dadajon. Qizingiz haligi yigit bilan 3-4 marta ko'rishdi. Ko'ngliga o'tirgan shekilli sizikiga o'xshaydi qoldi. Kuyovlaringizga ham ma'qul keldi. Murodjon desa Murodjon degan. Qanaqasiga Murodjon degan. Amrodlarni hammasi ham aqlli bo'lavermaydi. Ish qilib yaxshi yigit ekan dadajonisi. O'zi o'qigan, o'zi injener. Ichmaydi, chekmaydi. Noje bir yoqqa qadam bosmaydi. O'ng gapirsangiz bir javob berib kulib turaverar ekan. Kasalman deganda bechora. Qanaqasiga kasalman bo'ladi dadajonisi? A ishxonasida qancha shopirlarni og'ziga qaratib o'tirarmish. Qanaqasiga kasalman bo'ladi? Ishonmasangiz mana. Hujjatlarini ko'ring. Mana bu diplom. Qizil diplom ekan. Ey, bu qizil diplomingach ana samovar ham qaynamaydi. Bu yog'ini gapir. Mana bu xarakteristika. O'zi yozibdi. Yo'q, o'ylab gapiryapsan. Qanaqasi o'zi yozadi? Voy dadajonisi. Hozir o'shnaqa narsa bo'lgan ekan. Odamning o'ziga xarakteristika yozdirarmish. Keyin kattalar yo'q-yo' qilib qo'l qo'yib berarmish. Zamoningni o'rgilay. Xo'sh, kuyovni maqtabdi Mirosa? Ha, juda ham maqtabdi. Qaring. Xo'sh, xo'sh. Savodli injener. Kasbdoshlariga mehribon. O'z vazifasiga halol yondashadi. Iyettoba. Ha, savodsiz injener ham bo'ladimi? Ha, unda injener bo'lmaydi-ku. Xo'sh. O'z vazifasiga halol yondashadi. Ha, halol yondashmay ko'rsang-chi, davlatdan oylik olarmikan? Kasbdoshlariga mehribon emish. Ha, mehribon bo'lma. Oldingdan kelganini tishlab, orqangdan kelganini tep. Men aytayapmanki, mana bu odam bolasi bo'lgandan keyin qiliqlari ham odam bolasinikidek bo'lsin. Buning uchun surpaday qilib maqtash shart emas. Mahalladan spravka olgandirsiz? Spravka ololmadik. Damkom yo'q ekan. Lekin surishtirdik dadajonisi.
Aqlli xushli yigit deyishyapti. Hali birov marta birov bilan yoqalashganini yoki ichib ko'chada dimalab yotganini ko'rmadik deyishyapti. Ey xotin, nimalar deb o'tlayapsan? Qachon ko'rding ichkanlarni hammasini dumalab yotganini? O'zini ishini jimgina qiladiganlar ham bor. Ha, men aytayapmanki, ana seni maqtagan kuyoving ertaga qizingni qiynamasmikan? Ana ro'zg'or aravasini torta olarmikan? Yoki yarim yo'ldan qilib qolarmikan? Shuni so'rayapman, shuni gapi. Tortar, dadajonisi, o'libdimi? Ikkita odam bitta aravani torta olmasa. Muchali ham so'ragandirsiz? Muchali? Tilimning ichida turdi ya. Qo'chqor shekilli. Ey kalla, mana buni ishlat. Muchali ham qo'chqor bo'ladimi? Qo'y bo'lsa kerak. Erkak kishini qo'y deb bo'ladimi, dadajonisi? Ha, erkak kishini qo'y ham bo'ladi, qo'chqor ham bo'ladi. Xo'sh, xullas. Gap tamom. Birinchi oldimga keladi, meni suhbatimdan o'tadi, keyin to'y bo'ladi. Dadajonisi hali zaksdan o'tmagan bo'lsa, dab durust oldingizga kelsa nima bo'larkin? Men qayta aytmayman, meni oldimga keladi, meni suhbatimdan o'tadi, bir piyola choyini ichamiz, keyin yog'i nikoh, bu yog'i to'y. Tushunarlimi? Tushunarli dadajonisi. Qudingizmi? O'qdim dadajonisi. Xo'sh, biz davom etamiz va retro filmlarga qilingan parodiyalar o'z nihoyasiga yetdi. Men mehmonlarimizga yuzlanmoqchiman. Endi bozor ko'rmagan kuyovga keladigan bo'lsak, endi kelinimizga gap so'z yo'q. Baraka topsinlar. Ro'shan akamizni Alloh rahmat qilsin ilohim. Ular ham yaxshi ijro etildi. Xullas, yoshligimizda ko'rgan tomoshamizni hozir ko'rib, to'g'risi aytaman, yoshlik davriga qaytdik desam adashmayman. Malatsiz. Dona bobo xonivani juda ham yaxshi qo'yib maqom qilib ko'rsatdi va rahmat deb Ravshan so'ldi. Joylari jannatda bo'lsin, ko'plar meni dadam deb o'ylar ekanlar, ko'p joyda haligacha so'rashadi. Ravshan akaning qizimisiz deb xursand bo'lib ketaman, chunki Ravshan aka juda ham mahoratli aktyor bo'lganlar, juda ham ko'p qirrali mahoratli aktyor bo'lganlar, juda ham yumorga boy. Juda ham yaxshi ishlangan. Menga eng yoqadigan tomoni hamma chiqishlarda hammasi o'sha bir-birini eshitib, bir-biri bilan kollektiv bo'lib, hamjihatlik bilan ishlab va ularni ichida har bittasida bilinib turibdi, bir-birini qo'llab-quvvatlagan. Shundan xursandman. Qarsaylar bo'lsin, rahmat fikrlar uchun. Xo'yda opa, marhamat. Biz har doimgidek lolmiz. Mana bozor ko'rmagan yigitda biz o'sha yigitni kutdik, lekin sahnaga chiqsa deb Matyoqub akani kim ijro qilar ekan deb rosa qiziqdik. Qolgani yo'qligiga salgina achindim, lekin yaxshi, ustozlarning gapiga ham qo'shilamiz. Nima deydi? O'sha aktyorlarga bir maslahatim bor edi. Mana sahnaga chiqqandan keyin o'sha ko'rsatib beradigan obrazini qoniqarli qilganini tomoshabindan sezadi-ku. O'shandan keyin sal anaqa oshirib yuborish degan narsa bo'ladi-da. Mahorat salgina chiqib mazza qilib yuboradi juda ham. Ana shu narsaga e'tibor berish kerak deyman. To'g'rimi? To'g'ri. Qarsakdan keyin, kulgidan keyin aktyor sal o'zidan ketib qoladi. Oshirib yuboradi o'shanda. Salgina bachkanalik bo'lib ketadi. Yo, unaqa darajada bo'lmadi-ku, shunga ehtiyot bo'lsin. Sezildi lekin. Maslahat uchun katta rahmat, G'ulom aka, marhamat. Ama boshida o'tganini gapirdi. Men ko'rib mazza qilyapman, to'g'risini aytsam. Bitta narsani iltimos qilardim, bitta narsani. Mayli, kimdir e'tiborga olayotgandir, kimdir olmayotgandir, biz bana aktyor sifatida bu yoqdan qarab baribir sizlar hali o'zgaruvchan yoshdasizlar-da, ovozlaring o'zgaradi-da. Mana boshlovchilikka chiqqanda ham, rolga chiqqanda ham ovozni ehtiyot qilinglar. Bo'l, bu o'zgarib qoladi-da, ba'zida baqirib yuboryapti-da. Ovoz chiqmay qolishi ham mumkin. O'zgaruvchan ehtiyot qilish kerak. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Maslahat uchun katta rahmat. Qarsak chalib qo'yamiz. Mana unga nima bo'ldi endi? Qaysi biring xafa qilding buni? Eh, azimjon, hamma narsani boshi bo'lganda oxiri ham bo'lar ekan.
Mayli endi, nima qilamiz? Boshimizda bor. Ha, keyingi hafta ko'rishamiz, bunaqa qilish shart emas. Mayli, xayrlashinglar. Bo'ldi, bo'ldi, shunda xayrlashamizmi? Demak, azizlar, ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Chiqishlarimiz bilan ko'nglingizni sal bo'lsa-da ko'tara olgan bo'lsak, bundan juda ham xursandmiz. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha, omon bo'ling.